Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun shahar markazida binomiz sotuvda. Uchta boks и bitta magazini bor. Magazinni ko'rib o'tamiz. Magazin ofis qilish uchun juda qulay. Remontlari ham yaxshi holatda. Hovuzi bor 10 tonnalik и uchta boks. Uchta boksimiz ham, birinchisi kamera bilan jihozlangan va ikkinchisi va uchinchisi. Hozirda тонировка xizmati mavjud bu yerda. Xohlasa, sotib olgandan keyin bemalol o'zlaringiz ishlatsalaringiz bo'ladi. Uchta boks va bitta magazin. Buni narxini 500 million deyishyapti. Xohlagan odamlarga ijaraga ham beriladi bu ikkita boks и magazin. Nomerlarni qoldirib qo'yamiz, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Lokatsiyasi Ishonch magazindan kirib kelgandan keyin.